피아노 없고 얼른 피아노 그 스위트 오브 비리란 뜨모스 호랑으로 호피띠 약심은 쓰스 브랜치스는 쉼빌란 독대임스미요 동이탐스미 독대임스미 아 худо балад фақат маяған епті шартым бол яқшылы микрофон өшіме тұйдан кейін шарлыққа кетіп қолыш ио бахман сөйді қолыш еді үйленгенлі бауымы жұраланы ішіде кем сіз мі? Қачан үйленген сіз? Өзім өткізім қанша болды? Абсалымаған мұғыл е? Сочқа тұйынды сочын көмірді кө келін чатақ чықты да дәденізінен кетіп сәне кәнді сәне خب ایلانم جورالیا خوشش ترانی یانا خیریه کیتیس توپال میپذیری گپل کریم میپذیری لابا کالترا کیتیت کیونه بوزو خوب کمّت خوشه من اگه خوب جوان ایت لور میرم ولی این بگم با هم سوی اوزم از که اوزم از محله وقتیان شد ایت بیارم از ایلان دم دم نت وار من جورالر نه جورالرده بخمل سایده یغلی یغلی پلاو تورالرده شرلاختن کلگن آخ گویلنگن تیرگان چنگزی اچی قلب تیپم ارمان پقر جورالرده قلوب برسن کیام والا قلوب برسن آخ گویلنگن تیرگان چنگز قلوب برسن qizlarga ham otarding avtomatini ko'tarib Jarqo'rg'onda yotarding qizlarga ham otarding qizlarga ham otarding qizlarga ham otarding avtomatini ko'tarib Surxondaryo degan tomonlarda yotarding ایلانم نمک لردی یه انا اوزم زنگل دوله شهر الله لیلی که گفی اوده بله بله دوزه کس لرگن گم آتردیم یاشنی گشتیم تا تردیم کیان بانا خربی یکید یاشنی گشتیم تا تردیم بویدان لگیم یخشیده کس داشتر خزمت داشتر خزمت داشتر گفی اصلگه هم بار اصلگه هم بار ها این نما بوسه بولیم ایلان افسس کیام بنا باخته بولیم ایلان مگن خرابی نرگیم خرابی ری ایلان افسس کیام بنا باخته بولیم ایلان مگن مرا با بویدم چرالارو خدمت داشت نرگی ایلانش نسرن عیت بدری یک مبکت من تویدن کیه یک مفکت من آن ده سانده بسیم چای خان اگه آشیگنه چکب دریم افته منده گودره کندر اوینگنه چکب دریم پلوک بلسن که یا مالا پلوک بلسن آه گلنگ دیرگان چنگس پلوک بلسن پلوک بلسن که یا مالا پلوک بلسن آه گلنگ دیرگان چنگس پلوک بلسن سلام آقایان من اول جدای یاشوی نرکه که کیلن گروپ هم هست نه بالا رو گزین با قصد نکیه آه یاشه تا قرصه بوسن آنا جانم قلن آنا جانم به جایی سیزو چون کیلن یانم یاد را تا قرصه بوسن جانم زگیه چکی چکی کیلن آنا جانم این سیز هم قینانه سیز اغلینگیز بلن کلینگیز ایمز منو شو کلگر کلینگیز قزینگیز بولسن اغلینگیز بلن قزینگیز اخلاف کنسا ارتلاف سکین دیرزاچاسنو تقلیلتو ایغا آتا سیز
yaxshi niyat qilaylik, duo qilaylik. Kelasi yil mana shunaqa paytlarga qo'yningizda Hasan Husan, Fotma Zuhra nabiralar o'ynatasin. Qulluq bo'lsin ona jonim, qulluq bo'lsin. O'g'lingizni to'ylari qulluq bo'lsin. Bu yoqqa o'tib turing. Sen ona ona ona. Vujudida sen. Vujudida o'zi bilan olib yurib to'qizar. Qaro sochlari to'kilib xisrigan berib chiroy. To'lg'oq derdi onachalik bilmas hech kim hoynahoy. To'lg'oq derdi onachalik bilmas hech kim hoynahoy. Dunyolarga keltirib aynadingiz zo'r hurmat. Onam meni ayol joni og'risa larzaga to'lar dunyo. Farzandini qo'lga olsa durlarga to'lar dunyo. Mehr haqqin uzib bo'lmas bu dunyo yo'q. Bu qo'shiq xos she'rda yaralayapti, she'rlari. Qo'shig'imiz farzandlar yuragiga yetsin ey. Tinglaganda ota-ona dardi arib ketsin ey. Duo qilay, duo qilay yoshingiz millionlardan o'tsin ey. Yig'lab so'ray yoshingiz millionlardan o'tsin ey. Shunday go'zal xurram kunda aylay sizga bir hurmat. Onam meni dard yutib tuqqaningizga rahmat. Otam meni boqqaningizga rahmat. Har onaning baxtiga, har onaning baxtiga omon bo'lsin bog'lasin. Har farzandining to'ylarida o'ynab kulsin xonasin. Har farzandingizni to'yda o'ynab yuring. Bu joy o'g'lingizning nomidan Surxondaryoda paytingizni yozing. Eng kichkinangiz Surxondaryoda yurgan payti. Har onaning baxtiga omon bo'lsin onasi. Har farzandining to'ylaridan o'ynab kulsin onasi. Chegarada yurgan paytlaringizda so'zlaringizni aytib beraman. Onamni ko'p, otamni ko'p sog'intirib yig'loqlaylik nolasin. Dunyolarga keltirib, dunyolarga keltirib ayladingiz zo'r hurmati. Onam meni dard yutib, otam meni beminnat. Akalari kelingdi. Onam meni dard yutib, akam meni beminnat. Boqqaningizga rahmat. Endi bitta gap.
Misol bize, özümüzden farzan bize, ota-onamızga hiç kaçan gapirolmaymiz. To'yda hammani ko'nglini olamiz, lekin uyga borganda ben dadamni ham, ayamni ham ko'nglini olib ayta olmayman, lekin bugün to'y, bugün esda qoladigan kun. Vatanni burchini ado etyapti-da, u o'zini jonini garroga qo'yib, hech qachon aytib bo'lmaydi, bitta adashgan o'q kiyib tiyib qolishi mumkin, lekin unaqa bo'lmasin. Mana shu vatanimizni har doim bizni tinch yashashimiz sababchisi bo'lib yuraveringlar. Harbiylarga bitta qarsak bo'lsa, hamma ham Habib bo'lib ketolmaydi. Endi bitta onangizga dildagi gaplaringizni aytasiz endi bugun. Shu paytgacha aytgan bo'lsangiz, aytgan dursiz, lekin biz mana eshitmaganmi? Bugun men eshitaman, marhamat. Avvalambor assalomu alaykum. Onajon, men sizni yaxshi ko'raman. Onajon, sizni juda juda qattiq yaxshi ko'raman. Qarsay bo'lsin. Otam uydalar, otam ha? Uyda duo qilib o'tiribdilar endi. Hech qisi yo'q. Bugun to'yda qatnasha olmayaptilar. Xudo xolasa, u yog'iga ham duo qilib qo'yasizlar, umrlari uzoq. Mana shu farzandlarini, nabiralarini baxtiga doim mana shu ota-onalarimiz sog' bo'lsin. Sizlarga ham bitta ko'rsatma. Bugun borib ota-onalaringni bitta bag'rlaringga bosa yaxshi ko'raman, dara yaxshi ko'raman, aya deb qo'yinglar. Har bir inson bir-birimizga g'animat. Bu kunlar ham o'tari ketadi. Endi qolgan davrni davom ettiramiz. Seni bevoring. Qorong'u ham, qorong'u ham tushmay mincha imirlaydi. Kuyov bolani yuraklari chimir-chimir-chimirlaydi. Qorong'u ham tushmay mincha imirlaydi. Askar jonni yuraklari jimir jimir jimirlaydi. Taxminan 2-3 soatdan keyin Baxmal soyda chimildiqni pardalari qimirlaydi. Chimildiqni pardalarini qimirlatasiz kuyov bola. Tushvolinglar pastga, bitta raqs bo'lamiz. Qulluq bo'lsin kuyov bola, qulluq bo'lsin. Seniki ya mola kullu bulsin o köylerde kirdon çekiz kullu bulsin
kişinin kıyam mahdi olsun diyenler, kıyam çorularını hem şınakı tuylar geçtirsin diyenler, bakman soymalar şarınlığından tuygun bensin diyenler. Her bir konadonlarında Şahruh Can Hanım hizmet kısın diyenler, selamet kulü. Juda ham chiroyli davra bo'ldi. Ana endi bizda to'y tabriklari